Uz kanalı takdim eder. Assalomu alaykum tug'andarim, mana shu 2 yildan kecha kuni qabrdan chiqdi. Qabrdan shu qarmoldiga 2 yildan teng. Kurok bilan chapsaq tashqa tegin deb o'tdi, hech o'ltira olmadik buni. Shu bakashga sal oldik. Avaylanstar tug'andar. Qabrga borgan sayin, bundan sayin yaqinda paratoz Allohdan. Esteg Allohni, Allohga maqtovlaylik, to'g'a qilaylik Allohga. 2 yildan